Qizim, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Tinchmisan, bolam? Isib ketmayapsanmi? Kurtkangni yechsangchi. Nodira, kurtkasini oling. Kenaya, qo'ya qoling, o'zim yechaman. A, ber, o'zi oladi. Kenaya, o'tiring siz. Ol, qizim, men bilaman. Man shundoq qo'limni yuvib kelay. Nodi? Hop. Man senga necha marta aytdim, mana buni tikib qo'ygin deb. Varasa, esimdan chiqib qoldi. Mana shunaqa ahvolda ketmayman ishga. Uyda mehmon bor dedi, ulgurmadim. Mehmon o'ziga o'ligi tikib qo'ygan tez-tez. Oja, osh laganga suzaymi yo kosagami? Kosaga suzasizmi, laganga suzasizmi? Tez-tez borib suzib olib keling. Hozir ketaman deydi opingiz. Oyijon, Ho, qizim? qarab oling. Ha, qizim? Nima kiyinib olding yana? Ha, tinchlik. Aka, bu yerga qarab oling siz ham. Ha, nimaga? Oyi, aka, kelinimga nega unaqa muomala qilyapsizlar? Mani qanaqa qiynalayotganimni siz bilmaysiz. Man sizga hech qanaqa dardimni aytmayman. Mani qaynanam, erim nega qiynayapti desam, hamma gap shu yerda ekanda, ona. Qaytar dunyo bor. Sizlarni qilayotgan kelinga zulminglar mandan qaytyapti, ona. Yana kelinimni shunaqa qilib turib keladigan bo'lsanglar, men bu uyga qaytib kelmayman, ona.